Assalomu alaykum hammaga. Hozir bitta zo'r narsa ko'rsataman. Juda zo'r mastur lekin. Mana qancha trafik, mashina ko'p, serqatnov, shahar joy, mana Minxen o'rtasi. Birorta signal, ovoz yo'q, urush janjal, to'polon yo'q, g'ala-g'ovur yo'q. Tinch va sokinlik. Germaniya boshqa Yevropa davlatlaridan shu sokinligi borasida ajralib turadi. Mana shunaqa gaplar. Binolar eski-eski, ajoyib bu g'aroyib qurilish stillari. Ancha zo'r ekan. Kameralardan qochadigan urush janjalli, baqirishi, chaqirishi, shovqin surondi yomon ko'radigan, shu tinchlikni sevadigan. Binolar ham urush to'kilishni boshlagan, ham bilmadim, yo remont bo'ladi, bilmadim, shu setkalarni ajratib qo'yib, kameraga setkalari bor. Qo'lni tepadan nimagacha setkalarni tortib qo'ygan, pastlarigacha. Shu yaqinlashtirib, setkalarni ajratib qo'yamiz. Shunaqa gaplar. Havo sovuq. Shamoli bor. Qancha bo'lib shamoli bor. Yomg'irli, yana yomg'ir ham yog'ib turibdi. Osmon mana bu tarafi musaffar, bu tarafi shota qora. Mana bu kishini ko'rganda уже bitta narsa esga tushdi, что 1-apreldan уже ya'ni giyohvand moddalariga o'z ruxsat bor edi, lekin 25 grammgacha yonida tashish, ya'ni iste'mol qilish ham, xullas sotishdan tashqari rasmiy joylardan olib iste'mol qilish va 25 grammgacha adashmasam yonida olib yurish mumkin bo'ldi. O'shanga Yevropa g'arb botgan, o'qigan, bo'qigan degan narsalar ko'p bo'lyapti, bunaqa gaplar. Mana mana shu beger deydimi, mana nimalarga, bonuslarga, nimalarga e'tibor bersanglar, nemislar emasda ular. Ya'ni o'zini xalqi bunaqa ish qilmagan, o'zini xalqi geroinga, beroinga, unaqa narkotik moddalariga o'tirib qolmagan. Bularni kim qiladi? Bularni bizdan kelganlar, bular Auslender deydi, deyishadi. O'sha Auslenderlar, ana Auslenderlar qilishadi, qo'ydan ham ular buzishadi. O'sha qizil yondi mana bu. Lekin shoshmasdan o'lib turadim u bukim deb qarab, xullas peshkom odamlarni hurmat qilib shunaqa, xullas bir-biriga yo'lda ham hurmati bor, ishda ham hurmati bor, xullas yaxshi taraflari ko'p. Bu narsaga keladigan bo'lsak, shu hamma g'arbni g'arblashtirishga ko'proq hissasini qo'shayotganlar. O'ylaymanki, shu Auslenderlar, ya'ni biz chiritishga yana ham hissamizni qo'shayotganlar. Chunki anu gap bor. Nima deydi? Ko'rmaganini ko'rgani qursin deydi. Shunaqa gapdi. Xullas, bizga u narsalar tag ko'rsatilmagan. Biz qanday ma'noda bu yangi yangiliklarga ochmiz. Ya'ni ko'rmaganmiz, bilmaganmiz bunaqa narsalarni. Xullas, yangiliklarga ochlik hissi bor. Ya'ni g'arbdagi g'arblashgan narsalar bizda taqiqda bo'lgani uchun bizda ko'proq ochlik hissi bor shu narsalarga. Ya'ni talab yuqori.
xullas shunaqa gaplar, bekorchilikda bo'lishib qo'y dedim sizlarni. Ana hamma shovqin mana shu pastda ekan.